Judayam ko'pchilik SPFlarni yuz variantini qidiradi. Qaranglar, qizijonlar, La Roche brendini именно ham yuzga, ham badanga, ham eng asosiysi SPF 100 bo'lgan SPFdan mani magazinimga kelgan. Buni menga yoqqan tarafi, qizlarjonlar, judayam ta'sirchan кожа ga va bolajonlarga ham mumkin. Bemalol buni bolalaringizga ham ishlatishingiz mumkin, hattoki chaqaloqlarga ham. Chunki состав i aynan shunaqa, qizlarjonlar. И keyin, qizlarjonlar, mana hozir ochib ko'rsataman. Bu oqartiruvchi SPF hisoblanadi. Ya'ni surganinglarda oqartiradi. Oy, asalman deb plombasini ochmanman. Hozir ko'rsataman sizlarga. Bu oqartirib beradigan SPF hisoblanadi. Shuni surganinglarda o'zi oqartirib beradi сразу. Mana. Ko'rasizlar, ichi ham oq bo'ladi, surganinglarda shu kamiga oqartirib beradi. Nomiga surdim.